Facebook qarorgohi Kaliforniya. Kompaniya yanada kattalashib borayotgani har yoqda seziladi. Biroq Facebook va unga o'xshagan boshqa internet kompaniyalar xizmatlaridan Rossiya siyosiy maqsadda foydalangani, bu hol yana takrorlanishi yuzasidan xavotirlar kuchli. Facebook has more responsibility for what happened. Facebook haligacha javobgarlikni bo'yniga olgani yo'q. Saylov paytida ular propaganda maqsadida ishlatilgan. Saylov jarayonini ular orqali o'zgartirishga urinish bo'layotganini bilishgan, deydi professor Anna Ravel. U Qo'shma Shtatlar Federal saylov komissiyasida ishlagan. Ochiqlik, shaffoflik bo'lishi kerak, deydi suhbatdosh. Xorijiy agentlar Google, Facebook va Twitter orqali saylovga qanchalik ta'sir etgan? Kongress ham, oddiy amerikaliklar ham bu savolga javob qidirmoqda. Social media is accessible. Ijtimoiy tarmoqlar hamma uchun ochiq. Siyosatga kelganda bu muammolar yaratishi oldindan ma'lum. Istagan odam rostmi, yolg'onmi, internetda istagan narsasini yozaveradi. Soxta xabarlarga ishonadiganlar topiladi, deydi bu amerikalik. I think Facebook has a responsibility. Facebook javobgarlikni zimmasiga olishi darkor, deydi yana bir fuqaro. Demokratik tizimga xavf solishayotganini bilsangiz, qarab turasizmi? Tizimni himoya qilish kerak, deydi u. I think that they should also think... Nazarimda Facebook kompaniyasini jazolash kerak, deydi bu amerikalik. Saylov natijasini o'zgartirishda ular qatnashganmi, demak, aybdor deb hisoblaydi u. So the internet poses unique challenges. Global tarmoq demokratik tizim uchun o'ziga xos muammolar yaratdi. Internet ovozsiz odamlarga ovoz berdi deb hisoblar edik. Ko'rib turibmizki, odamlarga istagan narsasini gapirishga imkon bersangiz, ba'zilar bundan yovuz maqsadda foydalanar ekan, deydi huquqshunos Nate Persley. Internet firmalaridan reklama uchun kim pul berayotganini oshkor etish talab qilinishi mumkin. So as with all regulations of speech. Lekin, deydi professor, hukumat qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmasin. Online platformalar ustidan nazorat so'z erkinligini cheklamasligi. Kongress ham, boshqa hukumatlar ham erkin fikrni bo'g'adigan qonunlar qabul qilmasligi kerak, deydi Persley. Texnologiya kompaniyalari saylovga Rossiya aralashuvi yuzasidan tergovda hamkorlik qilmoqda. Ular biznesiga ziyon qiluvchi qonunlar qabul qilinishini istamaydi. Shohruh Hamro, Washington.